Sizdan bizdan katta odamlar kuzatadi, duo ham qilib qo'yishadi, uka. Aka. Bitta kamini qilib bering. 3 millionni olasiz, aka. Joning! Sizni kanalingizga yangimi, aka? Ha. Ustoz yo'qligidan foydalanib, chiroyli video qilamiz. Chiroyli video qilamiz, ha. Pulni o'ta arzon qo'yamiz, videoni oxirigacha ko'rishsin, aka. Ey, olqalay kelgan. Ozib ketgan murruk surugi yo'q, yemoq ichmog'iga garantiyasini o'rni beramiz, ha, uka. Ha. Gap yo'q. Garantiyasi sinovi xonadoningizga borgandan keyin bir haftagacha garantiya sinovi bor. Necha oylik? Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, YouTube chorva qo'y qo'chqor ishqibozlari, Ozodbek uz kanalini muntazam ravishda kuzatib kelayotgan aka ukalarimiz hamda kanalimiz mehmonlari. Akalar, bugungi video съёмка mizni biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, o'sha har doimgidek оптом chilar arzonchilar yig'ilgan qishloq, Saroy qishlog'ida. Mana shunaqa qo'chqorlarni yaxshilarini olib kelib, xalqimizga arzon-arzon tarqatayotgan bugun ham sizlar uchun, xudo xohlasa, maxsus video bo'ladi. Oyoq qo'li uzun uzun, xudo xohlasa, zo'r narxlarda bugun chiqarishga davom etaveramiz. Biz Jumanazar akamizni qo'ralariga tashrif buyurdik. O'zlari, xudo xohlasa, yo'q ekanlar, mana shogirdlardan chiroyli qilib eshitib olaveramiz, Bahodir. Assalomu alaykum, Qalaysan? aka. Charchamayapsizlarmi? Sizni kanalingizga yangimi, aka? Ha. Ustoz yo'qligidan foydalanib, chiroyli video qilamiz. Chiroyli video qilamiz, ha. Pulni o'ta arzon qo'yamiz, videoni oxirigacha ko'rishsin, aka. E, gap yo'q. Aytishadi-ku, shogird ustozdan o'tmasa shogird emas deb. Arzonchi akamizni shogirdlari arzonchi uka bo'ladilar, xudo xohlasa. Demak, bugunga necha partiyaga bo'lib chiqazamiz, uka? 4 partiya. 4 partiya. Demak, qisqa lo'nda tas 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 narxlar bilan, xudo xohlasa, tanishtirib o'tib ketaveramiz obunachilarimizni. Birinchi partiyamizga nechta ekan? Birinchi partiyamizga 16 ta, aka. 16 ta qo'chqorlar. Qo'chqor hammasi. E, gap yo'q. Hammasi qo'chqor variantlari, pichma, sovliq, axtalari, xudo xohlasa, yo'q a bular. Yo'q, aka. Yemochma sog'ligi joyidami? Bir hafta sinab olishadi, aka. Bir hafta garantiya sinovlari mavjud. Xotirjam xonadoningizga borgandan keyin bularni garantiya sinovi bor. Bejizga videoni boshida aytmadim, oyoq qo'li uzun uzun deb. Mana bu holatini qarang, akalar. Oyoq qo'li haqiqatdan uzun uzunidan oldi olqalay kelgan. Ozib ketgan murruk surugi yo'q, yemoq ichmog'iga garantiyasini o'rni beramiz, uka. Ha. Gap yo'q. Garantiya sinovi xonadoningizga borgandan keyin bir haftagacha garantiya sinovi bor. Necha oylikka beruvdik o'zi bularni, uka? 5-6 oylik плюс минус, aka. 5-6 oylik плюс минус ga, bo'lmasa yosh oyliklarni berdik, akalar. Bo'yi nechi bulardi? 70, aka. 70 ga olishaversin, ha. 70 ga. Ye, gap yo'q. 70 ga, qadrli obunachilarimiz, bo'y bastilarini beraveramiz. Xonadoningizga borgandan keyin плюс chiqsa, sizlarga bonus bo'lib qolsa, akalar, qo'ylarni holatini ko'rib turibsizlar, akalar. Haqiqatdan zo'r variantda, zo'r holatda olib borib, yemini berib, chiroyli holatda tarbiya qiling, akalar, sizga mana qalbingizga tushadigan varianti. Uka, bularni yetkazib berishni qayergacha qildik? Оптом olishni Samarqandgacha. Hop. Bitta ikkita vodiy bo'lib Toshkentgacha yetkazib beramiz. Toshkentgacha yetkazib olib borib beraveramiz, a? Bitta ikkita olishsa ham sotilaveradi. Xotirjam Toshkentgacha yetkazib olib borib berish xizmatidan, akalar, muammo yo'q. Uka, bularni narx navosini qancha qo'yamiz? 3 million 500 ming so'mdan, aka. 3 million 500 ming so'mdan. Окончательно gaplashib qilamiz, a? Keling, uka. Narxini bitta endi kamini ham qilib bering, uka. Har doim kami bo'lib kelgan. 50 mingdan tushib berdim, aka. 50 ming so'ramayman, ko'rmaganmisiz bu yerda? Aka, 34 dan olishsin. Joningiz omon bo'lsin. 3 million, akalar, 400 ming so'mdan xonadoningizgacha yetkazib olib borib beriladi, akalar, mana. Mana shu variant sizlarga. Omon, uka, bu magazin narxi o'q emas. Mabodo Telefon nomerini qilsa, qo'yamiz. xayrasini qilib beramiz, aka. Xayrisini qilib berasiz, a? Chiroyli qilib tushib beramiz. Ye, gap yo'q. Xayri sunnati, akalar, bo'ladi kabi обязательно. Xayri sunnatiga bir nimalar o'tib beriladi, akalar. Aloqaga chiqaverasiz, magazin emas, savdoni qiling, qo'yni boqing, aka. Mana sizga foyda, mana sizga, xudo xohlasa, akalar, zo'r variant. Qadrli obunachilarimiz, kuzatib turing, yana ham arzonlari chiqishda davom etaveradi. Keyingi partiyalarimizga biz sekin navbatda bersak ham bo'laveradi, akalar. Qadrli obunachilarimiz, xudo xohlasa, akalar, ikkinchi partiyamizga ham navbatni berib oldik. Omma ikkinchi partiyamiz ham haqiqatdan sog'lomligi идеальный darajada. Bugun, akalar, sizlar uchun mana buni qarang, o'ynaqilab turgan haqiqiy zo'rlardan. Nechta payda, uka? 24 ta, aka. 24 bosh, xudo xohlasa, qo'chqor. Но, o'ylab qarasak, akalar, xudo xohlasa, bayda mana uni qarang, birorta murruk suruk ozg'inlari yoki bo'lmay qolganlari yo'q. Xudo xohlasa, hammasi ideal. Oldi orqalari kelgan, ozib ketgan murruk surugi yo'q. Yo'tal po'tal kasal kusaliga sinamog'ini berasiz, uka. Bir hafta sinab olishaveradi. Bir hafta. Xotirjam sinamoq muddatini, akalar, bir haftaga beriladi. Yosh oyligi qanaqa dedik? Bular, aka, 4-5 oylik, aka. 4-5 oylik atrofiga beraverasiz, xudo xohlasa. Bular bo'yinni nechiga beramiz, uka? 70 плюс минус, aka, 65 плюс ga olsa. 65 плюс ga. Bo'yida muammo yo'q. Yetkazib Bo'yi berishi qayergacha qarshi bo'ladi? Yetkazib berish qayergacha bo'ladi? Samarqandgacha. Бесплатно. Бесплатно, Nega? Оптом olganga. Оптом Bitta ikkita olganga. Toshkent vodiy bo'ylab. Ana shunda bitta ikkita Toshkent vodiy bo'ylab yetkazib olib borib, akalar, berilaveradi, xudo xohlasa. O'ylanmang, telefon qiling. Bitta, ikkita olasizmi, akalar, 10 ta olasizmi yoki mana shu yerda 24, 25 tami, 24 tani hammasini olasizmi, akalar, o'ylanmay telefon qilavering. Xudo xohlasa, ishingizni bitkazib yuboramiz. Narx navosi qancha qo'yamiz, uka, bular? Aka, tortishmaydan qilib aytaman. Tellab olishsa 33 dan. Оптом olishsa 32 dan. Joningiz omon bo'lsin. 3 200 000 so'mdan omon xayriga o'tib berasiz. Telefon qilsa, xayriga bir nima o'tib beraman. Xayriga bir nima o'tib berasiz. Qadrli obunachilarimiz, xudo xohlasa, akalar, hech kimda aytgani bo'lmagan. Bugungi video съёмка mizda, akalar, to'g'risini aytaman, meni kuzatib kelayotgan aka ukalarimiz bilishadi, окончательно dangal savdolar bilan xudo video съёмка qilib yuklayapmiz. Sababi siz bilan bizdan katta odamlar kuzatadida, uka. Xudo xohlasa, mana akalarimizga 3 200 000 so'mdan variant bu ham. Bu ham variant aka. Tellab olishsa, xohlab оптом olishsin. Ne gapi, sotilaveradi. Sotilaveradi. Har qanaqa holatda ham, qadrli obunachilarimiz, xudo xohlasa, sotilaveradigan varianti, akalar, mana sizlarga aloqaga chiqsangiz bo'ldi, ishingizni bitkazib beramiz, qadrli obunachilarimiz. Demak, biz endi navbatda keyingi partiyamizga bersak ham bo'laveradi. Qadrli obunachilarimiz, xudo xohlasa, akalar, bu uchinchi partiyamiz va so'nggi partiyamiz, akalar. To'g'risini aytamiz, partiyani ko'paytirib, sovlig'ini alohida, qo'chqorni alohida qo'yishda keragi yo'q. Mana sizlarga tayyor varianti, ammo sovliqlari, uka, sal bulardan yirikroq ham ekan, a? Sovlig'i yirikroq, aka. Ye, gap yo'q, ammo narxini bitta qo'yamiz. Narxi bitta qo'yiladi, aka, sovliq. Bularda, uka, yetkazib berish qaygacha bo'ladi? Samarqandgacha olishsa, aka. Samarqandgacha, demak, бесплатный holatda доставка xizmatlarini qilib, yetkazib olib borib beriladi. Necha oylik qo'zilar bular? 3-4 oylik, aka. 3-4 oylikka beraveramiz. 3-4 oylikka berilamiz. Sog'lik salomatligi garantiyasi bor. Bir haftasini olishadi, aka, uyga borgandan keyin. Xotirjam, akalar, bir hafta garantiya sinovlari mavjud. O'ylanmay telefon qiling, xonadoningizga borgandan keyin sinamog'ini beramiz. Sovliqlari nochor olgan bularni quyug'i, suyug'i, bo'ybastini nechiga berib yuborasiz, uka? Bo'ybasti 60 плюс, 65 ham bor, 68 ham bor, aka. Ha, ichida har xil. Har xil, 60 плюс ga olish. Ye, gap yo'q, akalar, mana sizlarga variant. Sovlig'ini alohida, qo'chqorni alohida ham sotaveramiz, qiziqqan odam bo'lsa. 17 ta jami, aka. 8 ta sovliq, 9 ta qo'chqori bor. 9 ta sovliq, 9 ta qo'chqor, 8 ta sovlig'i bor. Sovlig'i. Keling, narxi qancha bo'ladi, uka? 3 100 000, aka. 3 100 000. Tars yorib tashladingiz, a? Yengil aytdim o'zi. Ye, gap yo'q, kami bo'ladi. Kam bo'ladi, aka, telefon qilsa, yana o'tib beramiz. O'zimgachi? O'zingizga o'zi yaxshi qo'ydim, aka. Yo'q, chiroyli qo'ydingiz. Narxi haqiqatdan 3 100 000 so'mga arziydigan. Mana ular, misol uchun, akalar, yirik holatini o'zi ko'rib turishibdi, uka. Bitta gapda, sizdan bizdan katta odamlar kuzatadi, duo ham qilib qo'yishadi, uka. Aka. Bitta kamini qilib bering. 3 millionni olasiz, aka. Joningiz omon bo'lsin, bo'lsa bo'lsin, obunachilarga bo'lsin. 3 million so'mdan, akalar, xonadoningizgacha yetkazib olib borib beriladi, akalar. Aloqaga chiqaverasiz, ishingizni bitkazamiz. Demak, qadrli obunachilarimiz, video съёмка mizni biz mana shu joyda yakunlasak ham bo'laveradi. Sizlar bilan keyingi съёмка larga ko'rishguncha deb qolamiz. O'zlaringni ehtiyot qilib, maksimal yaqinlarga tarqatib, лайк, поддержка qilishni unutmanglar, akalar. O'zlaringni ehtiyot qilinglar.